Britaniyalik arxeolog Nikolas Rivers Misrdagi Luxor shahanshohi vodiysiga keldi. Uning maqsadi bir necha asrlardan beri sirliligicha qolgan qadimiy Misr malikasi Nefertetning maqbarasini izlashdir. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, malikaning qoldiqlari uning asranda o'g'li Tutanxamonning maqbarasida bo'lishi mumkin. Duvarlarni dekoratsiyalab, turdu qilib jasalg'alab qo'yishgan. Sababi eldar aning ortida hech narsa yo'q deb o'ylasin deshgan. Tutanxamonning maqbarasi 3 o'lchamdagi lazer radar yordamida tekshirib chiqishdi. Bu moslamani o'ziga xosligi bo'yalgan, suvoq qilingan to'smalar ortini ham ko'rsatib beradi. Hozircha Nefertet dafn etilgan yerini topildi deb aytishga erta deyishmoqda. Biroq mutaxassislar devor ortida katta buyum bor ekanini aniqlashdi. Misr hukumatining yaqin kunlarda sodir etilgan siyosiy tartibsizliklardan keyin sayyohlar tarmog'i to'xtab qolgani o'yga solmoqda. Bu bo'yicha o'lkaning turizm ministerligi monitoring olib bordi. Turizmni qayrajandandiruv uchun bo'lgan kuch harakatimni jumshayman. Birinchilardan bo'lib Britaniyalik rinokda mehmonxonalardagi ko'ygoylarni chechuvdan boshlaymiz. Dekabr ayina borib turizm tarmog'i qalovuna tushadi deb ishonaman. Keyingi yilga yangi dem kuch bilan kirishamiz. Agarda Nefertitining maqbarasi topilsa, bu arxeologiya tarixida katta yangilik bo'ladi. Bu ham bo'lsa sayyohlarni yana o'ziga jalb eta boshlaydi.